Mahalla qiyofasi avvalo unda yashayotgan fuqarolarning madaniyati va mas'uliyatini namoyon etadi. Toza ko'cha, ozoda xonadon va sarishta hudud esa obod mahallaning eng muhim mezonidir. Ammo O'rta Chirchiq tumanidagi Beshboy mahallasida bugun bu talablarga zid holatlar uchramoqda. Tasvirlarda ko'rish mumkinki, ayrim fuqarolar qurilish materiallari, shag'al va chiqindilarni ko'cha chetlariga tashlab qo'ygan. O'zi qurilish qiladigan odam qurilish qilishdan oldin proyektini chizdirib, hamma narsasini mustahkam qilib, ana undan keyin harakatini qilish kerak. Endi ko'cha ustroy materiallar, qurilish narsalari turish uchun emas, endi insonlarni bemalol yurishi uchun, chiroyli bo'lish uchun-da, endi yo'l qoidasiga rioya qilish kerak baribir. Kelgan odam, ha, yaxshi mahalla ekan deydi, yomon bo'lsa, voy mahallasini qara deydi, ostonaga qaraydi. Yo'l usti birinchi ibrat bo'lish kerak-da. Qurilish qiladigan insonlar ham o'z vaqtida ertaroq shu ko'chadagi tosh zag'illarni yig'ishtirib qo'ysa, chiroyli bo'ladi degan umiddaman. Ba'zi xonadonlarning ichki va tashqi hududlari ham talab darajasida emas. Bu esa nafaqat mahalla ko'rinishiga, balki sanitariya holatiga salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Aslida esa qonunchilik bunday holatlarga nisbatan javobgarlikni belgilagan. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 161-moddasiga muvofiq, aholi punktlarini obodonlashtirish va sanitariya qoidalarini buzgan fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorining 1 barabardan 3 baravarigacha, ya'ni 412 ming so'mdan 1 236 ming so'mgacha jarima qo'llaniladi. Ammo masala faqat jarimada emas, obodlik avvalo har bir insonning vijdoni, tarbiyasi va yashab turgan mahallasiga bo'lgan hurmatidan boshlanadi. Xonadonlarni toza, pokiza tutishga harakat qilyapmiz. Qo'ni-qo'shni kelinlarga, ishxonada ham, mahallada ham, qarindosh urug'larga ham hammaga da'vat qilinyapti endi. Tozalik bor joyda baraka bo'ladi deyishgan. Ko'proq ayol kishiga bog'liq deb o'ylayman bu narsa. Tozaliklar, hamma narsa ayol kishiga bog'liq. Ayol kishi estetishning hamma narsaga e'tibor bersa, rioya qilsa, onadan farzandlar ko'radi, o'rganadi, oilani ham toza, pokiza tutishga harakat qilishadi. Endi bilamiz, hamma ishga boradi, ishdan keladi. Baribir uy-joy, hovli-joyga ham alohida e'tibor berish kerak. Hamma joyimizni, ko'cha xonadonlari toza tutishga, obodonlashtirishga, ozgina bo'lsa ham e'tibor qaratishga iltimos qilib qolardim. Mazkur masalalar O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 35-yilligi munosabati bilan e'lon qilingan. Mahallada obodlik va mehr-saxovat oyligi doirasida O'rta Chirchiq tumanining Beshboy mahallasida o'tkazilgan ochiq muloqotda ham tanqidiy tahlil qilindi. Viloyat hokimi Zoir Mirzayev, mahalla faollari, mutasaddi rahbarlar hamda Zoom platformasi orqali ulangan barcha shahar va tuman hokimlari mahalla yettiligi ishtirokida obodonlashtirish ishlari yuzasidan qat'iy vazifalarni belgilab berdi. Muloqotdan so'ng viloyat hokimi mahalla bo'ylab yurib, xonadonlardagi obodlik, tomorqalardan foydalanish va sarishtalik holatini bevosita joyida ko'zdan kechirdi. Kecha yoqqan. Hamisha 883 ta mahallada obodonlashtirish ishlarini jadallashtirish, og'ir hududlarni xatlovdan o'tkazish, umumxalq hasharlarini tashkil etish hamda eng orasida xonadon, eng fayzli hovli, eng obod ko'cha va eng namunali mahalla tanlovlarini o'tkazish bo'yicha aniq topshiriqlar berildi. Ta'kidlanganidek, obodonlashtirish faqat davlat tashkilotlarining vazifasi emas. Har bir fuqaro o'z xonadoni, tomorqasi va ko'chasi uchun shaxsiy mas'uliyatni his qilishi zarur. 4975 ta aholi, 1119 ta oila, 1019 ta xonadonim bor. 24 ta ijtimoiy reyestrda turadi. Hozirgi kunda bu ijtimoiy reyestrdagi aholi bilan inson ijtimoiy xodimimiz ishlayapti. Hojonalar bilan birgalikda shu xonadonlarga kirib, ekilmagan xonadonlarga ektiramiz. Shu ekkan narsalardan o'zlari manfaatdor bo'ladi. Tushuntirishlarini birgalikda olib boramiz. Nuroniy va hojotalar bilan birgalikda. Zero obod mahalla obod xonadondan, obod xonadon esa o'z yashash joyiga befarq bo'lmagan fuqarodan boshlanadi.